telefoningiz uzoq xizmat qilishi uchun nima qilish kerak? Men o'ylashimcha, bugungi kunda telefon sekin-asta bizni eng kerakli a'zolarimiz, qo'l-oyog'imizga aylangan. Lekin har qanday buyum kabi u ham ishdan chiqadi. Biz sizga bermoqchi bo'lgan maslahatlar telefoningizga uzoq umr berishga yordam beradi. Birinchi, eski dasturlardan voz keching. Vaqti-vaqti bilan telefoningizni tekshirib o'ting. Agar keraksiz dasturlar bo'lsa, ulardan xalos bo'ling. Bu telefoningizga yaxshi bo'sh joy ochilishi, telefoningizni tezroq ishlashiga sharoit yaratib beradi. Keyin qaysi dastur telefoningizda qancha joy egallashini biling va bu sizga foyda keltiradi. Ikkinchi, quvvat saqlovchi rejimdan foydalaning. Agar u yoqilsa, telefoningiz tez zaryad oladi. Faqat bu rejimda apparat sekin ishlab qoladi. Siz xabarlar va avtomat yangiliklar tizimidan foydalana olmasligingiz mumkin. Hamma ortiqcha funli narsalar yopiladi yoki telefon sekin ishlaydi. 3-chi, agar kuchsiz signalli joyda bo'lsangiz, polyot rejimini yoqib qo'ying. Telefon signal ushlash uchun ko'p quvvat yo'qotadi. Agar siz signal kuchsiz joyda bo'lsangiz, polyot rejimi sizga batareya quvvatini tejashda yordam beradi. 4-chi, telefoningizni siz cho'ntagingizga solib berasiz. To'g'ri, bu hammani oddiy usuli. Lekin muammo shundaki, cho'ntagingizda mayda zarrachali chang donachalari yig'iladi va bu chang donachalar telefoningizning zaryad olish sohalariga kirib qolishi mumkin. Bu telefoningizga juda zarar qiladi. Shuning uchun g'ilof tanlayotganda zaryad joyini yopib turuvchi g'iloflardan olishga harakat qiling. 5-chi, telefonni to'g'ri tozalang. Biz bilamizki, telefonni suv bilan yuvib bo'lmaydi. Har qanday namlik unga zarar yetkazishi mumkin. Artish uchun nam salfetka, spirt, spreylardan foydalanib bo'lmaydi. Oddiy quruq paxta tolali matodan telefonni oldi va orqasini artishda foydalanishingiz mumkin. 6-chi, ba'zida telefoningizni o'chirib turing. Telefon quvvatini 0% ga tushirib, o'chirishga urinmang, balki telefoningizni haftada bir marotaba 5-10 daqiqaga holi qo'ying. Bu unga foydali bo'ladi. 7-chi, har doim 100%gacha zaryad olish telefoningizga zarar yetkazadi. Agar telefoningiz zaryadga ulangan va 100% bo'lganda ham quvvatlanishda davom etsa, bu zaryadkani ishdan chiqaradi. Telefon batareykasi 30 va 50%gacha yaxshi normal ishlaydi. Har doim 100%dan o'tkazib, quvvatlantirish telefonni toliqtiradi. 8-chi, telefoningizni tunda quvvatlantirishga qoldirmang. Bu jarayon albatta qulay, lekin quvvat 100%dan oshib, yana bir necha soat to'xta ulanib turishga to'g'ri keladi. Ertalab albatta quvvatni 100% ekanini ko'ramiz, lekin tezda foyzi kamayotganidan hayron bo'lib qolamiz. 9-chi, yotoqxonada telefoningizni quvvat oldirmang. Bu yong'in xavfini oshiradi. Telefon zaryadi qiziydi. Agar yaxshilab zaryadni ulamagan bo'lsangiz, cho'g'dan yong'in chiqishi xavfi bor. 10-chi, telefoningizni quvvat olayotgan paytda ishlatmang. Quvvatlanish paytida telefoningizdan foydalanish kerak emas. Agar quvvat olayotgan paytda foydalanilsa, telefon sekin quvvat oladi va tez quvvati tugab qoladi. 11-chi, telefon ekranini himoyalashga intiling. Bu narsa ortiqcha xarajatdek ko'rinsa-da, natijasida telefon ekranini qutqarasiz. Ekranni darz ketishi evaziga asabingiz va pulingizni yo'qotmaysiz. Shuning uchun telefonni har xil zarblardan himoyalovchi g'ilof olib, bu muammoni hal qilishingiz mumkin. 12-chi, qora ranglardan foningiz uchun foydalaning. To'g'ri, bunga ishonish qiyin, ammo telefoningizga qora fon qo'yganingizda siz nurlanish juda ham kam bo'lgan sababli batareykangiz tejaladi. 13-chi, blokirovka sistemasidan foydalaning. Blokirovka foydalanish axborotlarni himoya qilishdan tashqari, telefon knopkalarini tasodifan bosilib ketishi hamda tasodifiy qo'ng'iroqlardan himoya qiladi. 14-chi, ekranni kamroq ochishga harakat qiling. O'zi aslida har bir inson kunida 150 martalab telefonni yoqib o'chirib ko'radi. Ekran ochilishi uchun har yoqilganda oz-ozdan quvvat oladi. O'ylab ko'ring, qancha quvvat ketadi. Sizni ekraningizda har safar bir nazar solib qo'yishingiz uchun. Video yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosishni unutmang. Bizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.